Emizikli payıda hayız kelip yürgen edi. Hazır 2 ay boldu balanı sütten çıkarganımga. Hayız yok, süt ham kelyapti. Nima maslahat berasiz? Garmonga analiz kılsam mikan yoki özüm normaga tushadimmi? Birinchi o'rinda hozir shifokoringizga ko'rining, ginekologingizga ko'rining, endokrinolog shifokorga ko'rining. Menimcha garmonga analiz qilsangiz bu foydadan xoli bo'lmaydi. Bu prolaktin garmoniga albatta prolaktin miqdorini ko'rish kerak. Zarur bo'ladigan bo'lsa bosh miyani MRT'sini, ya'ni gipofizni holatini katta kichikligini ko'rish kerak bo'ladi va bunga qarab sizga dori tanlab beriladi va dorining dozasi ham albatta shunga qarab tanlanadi. Ma'lumki, o'sha sutni qaytaradigan dorilarimizga prolaktin miqdoriga qarab dozirovka qilinadi. Shuning uchun siz hozir shifokoringizga boring, zarurat bo'ladigan bo'lsa analizlar topshiring, zarurat bo'ladigan bo'lsa MRT qildiring va shuning natijalariga ko'ra davolaning.